Assalomu alaykum, hurmatli ko'rganlar. Uyg'ur axborot markazining xabarlar programmasiga xush kelibsiz. Men Muhammad Izzat. Bugun chorshanba. Tuvanlik taqdim xabarlarimizning tafsilotida bo'lsin. Xitoy xabarlar to'rtinchi 21 maydagi xabarda bildirilishicha, atalmish Xinjiang Uyg'ur avtonom rayonlik xalq hukumatining uchrashish xonasi va Xitoy axborot mulozimat organi atalmish Xinjiang shubisi sohibxonligida Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston O'zbekiston qatorliq O'rtasiya davlatlaridan kelgan 14 asosiy taratqunning boshliqlari 20-chi-yil Sharqiy Turkistonning Qo'lji shahriga yetib kelib, 6 kunlik Naxmaydan ziyoratini boshlagan. Ziyoratchilar Qo'lji, Qo'rg'as va boshqa joylarni ziyorat qilish orqali Sharq Turkistonning taraqqiyoti, kishilarning turmush ahvoli, ekologiyalik muhiti, madaniyat meroslari va bu rayonning sirtqi ichki bitilish qatorliq ahvollarini tekshirib, tadqiq va tashviq qildi ekan. Xitoy Qozog'iston Qo'rg'as xalqaro chegara hamkorlik markazida Xitoy va chatdal axborot taratqunlar o'tirishida almashtirish va hamkorlik faoliyati bordikan. Ziyorat o'miginining a'zolari 21-chi Qo'lji shahrining Qozonchi Sayat rayonini ziyorat qilish jarayonida bu joydagi har xil millati bo'lgan kishilarning inoq yashayotganligini ko'rib xursand bo'lganligini, naqsh etish va usul o'ynash qatorliq faoliyatlarning nihoyatda qaltis bo'lganligi, ularning bu joyni nihoyat yaxshi ko'rganligi va bu joyni suratga olib, bu go'zal joylardagi ta'sirotini xalqaro jamiyat bilan o'rtoqlashganligini bildirishgan. Xitoy Tangritaq xabar to'rining 5-chi ayning 21-chi kundagi xabarda ko'rsatilishicha, 5-chi ayning 21-chi kuni Xitoy Davlat ministrligi uchur axborot ishxonasi Beijingda atalmish yuqori sifatli taraqqiyotni ilgari surish temasida axborot e'lon qilishini o'tkazgan. Bu yig'inda atalmish avtonom rayonining qo'rchoq raisi Erkin Tunyaz Sharq Turkistonning atalmish yuqori sifatli taraqqiyoti umumiy ahvolini tanishtirgan. Erkin Tunyaz axborot e'lon qilishiganda mundaq degan: "Xinjiang davlat ichi va sirtidagi yuqori qatlamliq ichki siyosatini davomli kengaytirib Xinjiangning Osiyo bilan Yevropa o'rtasida oltin yo'l va g'arbga ichib o'tilishidagi ko'riklik rolini to'liq joriy qildirdi. Bir belvoq bir yo'l qurilishiga qatnashgan davlatlar bo'libmi O'rtasiyadagi 5 davlat bilan yuqori qatlamliq almashtirish va amaliy hamkorlikni tekin kuchaytirib, Xinjiang erkin savdo sinoq rayoni qurilishini muvaffaqiyatli boshladi. O'tgan 2 yilda Xinjiangning import-eksport umumiy summasi ayrim-ayrim holda 57% va 45% oshdi. 8 chong sanoat to'pi qurilishini tezlatib 100 milliard yuan qimmatidagi 11 chong tor va Xinjiangning janubida 10 milliard yuan qimmatidagi 11 chong torning yo'li qo'yilishi ilgari surildi. 2023 yilning nefit va tabiiy gaz ishlab chiqarish miqdori 66 million 60 ming tonnaga yetib, uda 3 yil mamlakat bo'yicha birinchi o'rinda turdi. Xinjiangning tokini ichki o'lkalarga yetkazish miqdori 126 milliard 300 million kilovat soat ketdi. 2023 yilning ochliq mahsulot miqdori 6 milliard kilogramdan eshib, butun mamlakat mahsulot miqdorining 34.4% ni egalladi. Paxta umumiy ishlab chiqarish miqdori mamlakat umumiy miqdorining 91% ni egallab, ochliq va dehqonchilik mahsulotlari davlatning ta'minlash bexatarligiga kafolatlik qilish uchun qo'shgan to'pisini uzluksiz oshirdi. Milliy ittifoqlik va vatanning birligi qat'iy qo'g'dilib, Xitoyning jo'g'rafiyalik siyosiy bexatarlik uchun strategik to'siq barpo qilindi. Hozir Xinjiangning umumiy ijtimoiy vaziyati intihoyan muhim bo'lib, Jonxon milliy turoyi kishilarning qalbida cho'nqur yildiz tortmoqda, deb bildirilgan. Erkin Tunyaz oxirida Xitoy raisi Xi Jinpingning so'zining muhim yo'l-yo'riqlarini davomli amaliyalashtirib, partiyaning atalmish Xinjiangni boshqarish strategiyasini to'liq, to'g'ri va atroflicha yo'l qo'yib, kuchli davlat qurishga tehim zo'r deb qo'shimiz deganlarni bildirgan. Xabarlarimizga ko'nglingizga rahmat. Ko'rishguncha aman bo'linglar. Xayr xo'sh, Alloh qamonat.